Assalomu alaykum hammaga. Bugun Amerikaga va Samarqandga kargoyimiz bor. Mana shunaqa modelkalardan. Versace'li. Keyin mana bundan bor. Samarqandga ham pochta o'shnaqasidan jo'natdim. Keyin ikkita dasturxonimiz bor, mana bunaqa obufimiz bor. Yam kachisasi juda ham yaxshi. Mana bitta toshlari bor, har xil. Keyin pasi yonadi. Kichkina qizlarga 25 razmer. Keyin mana bunaqa etikdan bor. Stalnoy tsvet. Yam kachisasi juda ham yaxshi. Sirpanib ketmaydigan. Yaxshi firmani oyoq kiyimi jessiki. Mana bitta dasturxonimiz bor, 4,5 metrli. Keyin 162 220 bo'lishi kerak bu. Bundan ham bor. Molochniy tsvet, oqmas. Keyin mana mana pastelni bilyoyimizdan ham bor. Buni ham kachisasi yaxshi. Harier bu yotoq o'rtasi olmuş maşallah. Har yerda bu. Mana bunaqa modelkasi ham bor. Nejni, shiringina. Keyin mana bundan ham bor. Xudo xolasa egasiga buyursin. Yaxshi kunlarda ishlatib yurishsin inshaalloh. Kecha esingizda bo'lsa Qirg'izistonga ham pochta shunga o'xshashlaridan oluvdim. O'ta mint ranglari ham bor edi. Golubay, ochiq golubay tsvetlari. Mana bunaqa ochiq golubay tsveti. Albatta bu yerda spishkadan boshqacha ko'rinmayapti ranglarini, lekin ranglari juda ham zo'r. O'zimga ham juda ham yoqdi bu modelkalar. Sizlarga ham inshaalloh yoqadigan umiddaman. Zotan buni anaqa qilish shart emas, buni sprosi ko'p bo'yapti. Olmoqchi bo'lganlar juda ham ko'p. Keyin mana bunaqa modelkamiz bor. Tegida buni bunaqa shoqilda ochalari ham bor. Bitta shu modelkada bor. Bundan o'zi bitta dona bor edi, uni ham men oldim klientimga. Rahmat, menga shunchalik ishonib, o'zingiz tanlavering Diloza deganlari uchun. Juda ham xursand bo'lib oldim. Inshaalloh o'zlariga ham yoqadi degan umiddaman. Qizlar, buni 240 260 sm. Mana bu ustidagi pikesi, mana bu. Ikkita yastig'i bor. Yastig'i 50 70. Qachta sog'lom darajada. Modelkani o'zi ham yaxshi. Ko'rganingizda. Rasmda qanaqa ko'rayotgan bo'lsanglar, ichidagi narsasi ham xuddi o'shunaqa qizlar. Bu ham xuddi shunaqa. Sizlarga ham xudo xolisa buyursin. Yana bir martadan ko'rsatib o'tib ketyapman. Modelkalar juda ham chiroyli. Ko'proq nejnilardan tanladim. Mana bitta paketlisi bor ekan. Mana modelka. Bu ham chiroyli. Boshqa tilda yozyapti, buni o'qidimmi, tushunmadim, lekin nima yozganini. Xudo xolasa, zakaz bermoqchi bo'lganlar bemalol lichkamga yozsanglar bo'ladi. Albatta, vaqt topishim bilan hammaga yozaman. Brendovi, Turkiyani brend oyoq kiyimlaridan bittasi bu ham. Mana bu yerga bossa, seta muzika bo'lar ekan. Qizlar bilasizlar, anaqa juda ham havas qilib yaxshi ko'rishadi shunaqa narsalarni. Xudo xolasa klientkami egasiga buyursin. Yaxshi kunlarda inshaalloh kiyib yursinlar kichkina prinsessamizni. Allohga omonat bo'linglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunlarda ko'rish inshaalloh nasib qilsin.